shayton alayhilani bir gapini so'zini alloh qur'oni karimda qissa qilib keltiradi hammamizga astaomu billarshayton aytarkanki man bandalaringga shunaqa vasvasa qilib bandalaringni aldaymanki men ularga buyurganimda ular qilqatini o'zgartirishadi labni botekis qilish haqida shu joyda nima qilib o'tib ketaylik bayon qilib o'tib ketaylik <Sessizlik> labni bo'teksis qilish mumkin emas hurmatli ayollar qoshcha terdirish mumkin emas ko'zni rangini sun'iy operatsiya yo'li <Sessim> bilan plastik jarrohlik mumkin emas odam o'zini hilqatini o'zgartirishga kirib qoladi bu narsa qur'oni karim oyatlar bilan qaytarilgan narsa mana arab ayollarida tishni orasini ochtirish bor ekan tishini orasi agar ochiq bo'lsa bu ham ayol kishi bitta ziynat hisoblanar ekan shu narsa ham mumkin emas tishni orasini ochtirish bundini katta qilish kichkina qilish plastik jarrohlar agar bunga zarurat bo'lmaydigan bo'lsa mumkin emas qat'iy mumkin emas bu tekis qildirish yana bir marta aytamiz bizda adashmasam shu narsa ko'payib ketyapti ayollarni ichida mumkin emas qat'iy mumkin emas